Bojxona qo'mitasi rahbariyati Sergeli tumanidagi iste'molda bo'lgan avtomobil va ehtiyot qismlari va dehqon bozori faoliyatini joyiga chiqqan holda ko'zdan kechirdi. Navbatdagi lavha shu haqda. Bojxona qo'mitasi rahbariyati mazkur chora-tadbirlarning samaradorligini o'rganish maqsadida tumandagi Daryobo'yi mahallasida bo'lib, bir guruh yurtdoshlarimiz bilan yaqindan muloqot qildi. 1,5 ming xonadonni o'zida qamragan mazkur mahallada 5,5 mingdan ortiq fuqaro istiqomat qiladi. O'tgan yilda mahallada 29 ta jinoyat sodir etilgan. Shundan 7 tasi oldini olish mumkin bo'lgan jinoyatlar sirasiga kiradi. Kriminagen vaziyatning nisbatan murakkab ekanligi, mahallada huquqbuzarliklarning oldini olish, profilaktik tadbirlarni kuchaytirish va manzilli ishlarni olib borish zarurligini ko'rsatmoqda. Qo'mita rahbariyati mahallada jinoyatchilik holatlarining oldini olish, jamoat xavfsizligini ta'minlash va aholining tinch osoyishta hayot kechirishi uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida hududda shaxsni aniqlovchi kameralarga asoslangan video kuzatuv tizimini o'rnatish, mahalla hududidagi maktablarda o'quvchilar e'tiboriga jinoyatchilikka qarshi kurashish targ'ibot tadbirlarini kuchaytirish, maktab o'quvchilari uchun Bojxona qo'mitasining Milliy kinologiya markazi va Bojxona institutida ochiq eshiklar kunlarini tashkil etish yuzasidan mas'ullarga topshiriqlar berildi. Mahalla binosida tashkil etilgan sayyor qabulda ayrim fuqarolarning yillar davomida yechimini kutayotgan murojaatlari birma-bir tinglandi va ularni bartaraf etish yuzasidan amaliy tadbirlar belgilandi. Mahallada ayollar uchun tashkil qilingan tikuv sexini eksportyor korxonalar safiga qo'shish yuzasidan amaliy yordam berilishi ta'kidlandi. Biz ko'proq shu mahalladagi ayollarga moslanganmiz. Ularni sharoitidan, ishlaydigan vaqtidan kelib chiqib, ularga moslanib, ayrim ayollarimiz kunduz kuni ishlamaydi. Kechki paytki smenda imkoniyati bor ishlashga. Shuning uchun ayollarga moslab 2-3 ta smen tashkil qilganmiz. Shu kuni Bojxona qo'mitasi rahbariyati mahalladagi umumta'lim maktabining mavjud holatini ko'zdan kechirdi. Aniqlanishicha, binoning isitish tizimidagi kamchiliklar sababli ayrim sinflar yetarli darajada isimayapti. Kutubxonadagi kitoblar uchun javonlar yetarli emas. Shuningdek, maktabning video kuzatuv tizimida ham nosozliklar mavjud. Maktab hovlisidagi sun'iy ichim qoplamali stadion atrofi o'ralmagan. O'rganishlar yakunida mazkur kamchiliklarning barchasini bartaraf etish yuzasidan aniq amaliy chora-tadbirlar belgilab olindi va ularning nazoratini yuritish qat'iy belgilandi.